Ushbu elektr qurilma sizni millionlab zararlardan qutqaradi. Ko'plab hududlarda elektr toki stabil emas. Qayerdadir juda ham ko'p, qayerdadir juda ham kam. Ushbu elektr himoya adapterimiz sizning qimmatbaho maishiy jihozlaringiz, холодильник, televizor, konditsioner va boshqa jihozlarni har xil замыкания lardan himoya qiladi. Elektr tarmoqda kuchlanish odatiy 220 volt emas, masalan, 250-300 voltga ko'tarilib ketadigan bo'lsa, ushbu qurilmaga ulangan jihoz avtomatik tarzda elektr tokidan uziladi. Холодильник, konditsioner, kir yuvish mashinalari qimmat texnikalar. Albatta, ularni remont qilish, ta'mirlashga ham ko'p pul ketadi. Sizga oddiygina yechim elektronikada. Endi xonadoningizda hech qachon maishiy texnikalar buzilmaydi. Mahsulotni butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz mavjud. Bizning Instagram va Telegram profilimizga obuna bo'lib qo'ying. Sizlar doim foydadasiz.